Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Hozirgi kunda ba'zi insonlarda gapirganda hazrat deb gapirishadi. Shu narsa joizmi debdilar. Bu aslida haqiqatda ko'p insonlarda, nafaqat o'zimiz tilda, balki arablarda ham hazratak deyishadi. Bu narsa ko'p tarqalgan. Bu aslida na Qur'onda, na sunnatda bir zikr qilinmagan kalima. Endi kimdir aytishi mumkin, hop, Qur'onda sunnatda zikr qilinmagan, lekin endi insonlar shuni urfida bir go'zal bir ta'bir deb ishlatdi-da. Urf odatda kelgan narsa ijozat beriladi deyishligi mumkin. To'g'ri, haqiqatan insonlar muomalasida bunaqangi narsalar aslida ijozat bo'lishi kerak. Lekin shu ma'nosi qayerdan kelib chiqqanligini bilib, shariatga teskari bo'lmasa ijozat bo'lishi kerak. Hazrat nima degan? Aslida ma'nosini qaraylik. Odamlar hozir o'ylaydiki, hazrat desa bir go'yoki buyuk zot degandek qilib tushunadi. Sizni tushunchangizda shunaqa bo'lib qolgan, to'g'ri, lekin asli shundaymi? Shuni biz tushunaylik. Ya'ni masalan, qo'pol bo'lsa ham aytaylikki, hozir bir gapni tarqatsak. Masalan, bizni xalqga kirgizsak, kalb degani masalan buyuk degan ma'noni bildiradi desak. Odamlar shundan keyin, ha, demak shu kalb degani buyuk degan ma'noni bildirar ekanda desa, qachon bir buyuk odamni oldiga borib, undan bir narsa so'ramoqchi bo'lsa, kalb, mana sizdan shu narsani so'ramoqchiman desa. Shu endi odamlarda ichiga kirib qoldi shu kalima, endi iloji yo'q, ishlatish kerak, yaxshi bo'ladi ishlatish deyiladimi? Uni ma'no mohiyati qayerdan kelib chiqqanligini qaramasdan. Ha, bir aqlli odam yo'qmi? Alaysa men Kumrojul Roshid. Ishlaringda bir aqlli odam yo'qmiki? Shu narsani bu qayerdan kelib chiqdi, nima degani bu narsa deb surishtiradigan. Xo'p, bizda ma'noda shunaqa tushunilib qopti. Asli o'zi nima degani? Asli kalb degani it degani. Endi shu narsa shunaqa qilib tarqalib qolsa ishlatib ketaverishimiz kerakmi biz aslini tekshirmasdan? Yo'q, ana asliga qarab ko'rish kerak. Inson hamma jurra bo'lmaydi. Hamma jurra degani shu xayrga qarab tortqilansa shunaqa tortqilanib ketaveradigan, qo'ydek ergashaveradigan odam bo'lmaydi. Alloh taolo Qur'onda aqlni ishlatmaslikni ko'p o'rinlarda ma'lumot qilgan. Afala yaqilun, afala taqilun, afala yatadabbarun, afala yatafakkarun. Qancha oyatlarda aqlni ishlatmaydilarmi, aqlni ishlatmaysizlarmi, fikr qilmaysizlarmi, tadabbur qilmaysizlarmi degan qancha oyatlar bor. Va aqlni ishlatmaydiganlarni hayvonga o'xshatgan. Lahum qulubun la yaqiluna biha. Ularni qalbi bor, shuni aql qilib ishlatmaydi deb oyatni oxirida keyin inhum illa kal an'am deydi. Ular bir hayvondek deydi. Balhum azal, undan da adashgan deydi. Yo'q, nimani ishda qilib ketaveradigan odamni. Hazrat degani, hazrat degani arabchada hazrat deyiladi, yana yuqorida aytganimdek hazratak deydi, arablarda ham bor. Hazaro degan kalima arab tilida nima degani aslida? Hazaro degani bir narsaga yoki bir shaxsni oldiga hozir bo'ldi degani. Bir kishi yoki bir narsa bir kishini oldiga hozir bo'ldi degani. Men shuni oldiga keldi degani. Endi qarang, siz bo'lib bir katta bir buyuk insonni oldiga o'z nazrida shuni borib hazrat deyapsiz. Endi o'ylab ko'ring, nima degan ma'no chiqyapti? Keldi deyapsiz. Nima keldi? Kim keldi? Buni tagi shundaki, sufiylar jamoatlarida qadim zamonlarda shirk, g'ulu o'zining piriga shu darajada yetganki, haligi piri gohida o'tirgan majlisida hozir bo'ldi, hozir bo'ldi deb qoladi. Hazrat, hazrat deb qoladi. Ha, nima hozir bo'ldi? Ha, Alloh hozir bo'ldi. Meni oldimga Alloh keldi deydi. Meni oldimga Alloh keldi deydi. Peri shunaqa deb boradi. Shayton keladi uni oldiga aslida. Ha, keyin o'tirgan muridlar bu yerda qarab, ha, hazrat, hazrat, hazrat deydi. Ha. Shundan keyin ha, o'sha pir hazrat bo'lib qolgan. Ana shundan kelib chiqqan hazrat degan kalima. Shuning uchun ham qarasangiz, bir tuturuqlik odamlar hozirgi kunda shu narsani bir ishlatayotgani yo'q. Ishlatayotgan bo'lsa ham shu ko'l-ko'rona ishlatishyapti. Bu shunaqangi pirlariga aytadigan odamlar, pirimiz, hazratimiz deb shunaqangi g'ulu qilib o'zini shayxiga aytadigan odamlar da bor. Yoki haqiqatda bir solih insonlarda ham shu gap ishlatiladi, men inkor qilmayapman uni. Ko'pchilik shunaqa deb yuradi, lekin ana shunaqa ko'l-ko'rona holatda, shuni asl mohiyatini tushunmagan holatda ishlatilinadi. Shuning uchun avlosi bu kalimani ishlatilmaslik kerak. Bu mana ko'ryapsizlar, qayerdan kelib chiqqan, yaxshi narsaga olib kelmaydi bu narsa. Keyin bu o'rniga tushmaydi. Nima ma'no bor boshqa? Qani aytib beringchi? Hazrat nima degani boshqa? Nima ma'nosi bor? Yo'q, boshqa ma'nosi. Ko'l-ko'rona shu yerga bir qo'yilgan istiloh bu. Alloh a'lam.